Bilishni istaysizmi? Odamlarning xotirasini o'chira olaman. Agar istasangiz, qayg'uli xotiralaringizni o'chirib tashlayman. Agar qizingizni unutsangiz, qiynalib g'am chekmaysiz. Men buni qila olaman. Maktabga ketdim. Tushlik oldingmi? Oldim. Tezroq uyga kiring. Oyi, bu sayohat menga kerak emas. Hammasi joyida. Rost. Oyi, kulgili bo'lib qoldim. Umuman unday emas. Keling, operatsiyadan keyin Jeju oroliga boramiz. Bo'pti, tashqarida bo'laman. Tashvishlanma. Tezda ko'rishamiz. Yo'q. Qanchalik og'ir bo'lmasin, uni qalbimda saqlayman. Nega? Shunchalik azob bo'lsa, uni qalbda saqlash nega kerak? Unutgandan ko'ra uni seva olishim mumkin bo'ladi. Yaxshisi uni sevaman va yodda saqlayman. Mayli, azobli bo'lsa ham.